Assalamu alaikum, yaxşınız, sizə çərçivəm salamı. Elektromobil BYD avtomobilini hazır BYD avtomobili qılan gənclər haqqında gəpirəmiz. Lakin elektromobil ovatgan qadirdonlarımızga azgina sabr tilab qoyamiz. Çünki faqat şəhərdə yuradigan bolsanız albatta olinglar. Uzoqqa bizəgə oxşab Surxondaryoga, Qashqadaryoga boradigan bolsanız BYD-ni o'rniga boshqa Gentra Cobalt'ni chiqsanglar ham bo'ladi. Xullas bu mashinaga bizi oldi kapotiga, oldi farasiga kraskani himoya qilib turuvchi, lak qatlamini himoya qilib turuvchi broniplyonka yopishtirib berganmiz. Kapotining o'ziga farasi bilan birga komplekt приблизительно hozirgi kunda boshlanish narxi 1 million 500 mingdan 2 milliongacha bo'lgan narxda budjetniroq plyonkalar yopishtiriladi. Yopishtirilganda hech qanaqa muammolar bo'lmaydi. Uzoqdan-uzoq qaraganda ham hech qanaqa nuqtalar, chiziqlar paydo bo'lib qolmagan. O'zini zavod holati saqlanib qolingan. Faraga yopishtirganmiz kapotga. O'shanda foydali taraflari tez yurganingizda toshda tegganda qanaqadir mayda zarrachalar tegganda yoki qumli sachraganda o'zini radnoy holatiga, zavoddan chiqqan holatiga hech narsa qilmaydi. Zavod tomonidan ushbu plyonkamizga 3 yil kafolat berilgan. Plyonkamizning qalinligi 190 mikron, 1900 mikron belgilangan. Bu gibrid samovostanovleniya zavod tomonidan belgilanmagan. Ya'ni o'zini o'zi tiklashlik xususiyati yo'q, lekin bizdagi shunaqa sifatli material kelganki, biz 70ga 30 deb mijozlarga taqdim qilamiz. 70% mayda chiziqlarni issiqda o'zi avtomatik tarzda plyonka bo'lganligi uchun eriydi-da, mayda chiziqlar yo'qoladi. Ya'ni qiziganda shunaqa xususiyati bor plyonkamizning. Poliuretan 100% samovostanovleniyalik, ya'ni o'zini o'zi tiklash xususiyatiga 100% ega bo'lgan plyonka hisoblanadi. Bunga o'sha ekonom variantdagi taxminiy hisobda 2 million so'mlik kapoti bilan farasiga yopishtiriladigan plyonka yopishtirilgan. Oldiga keladigan bo'lsangiz, sonsiz zashitni plyonka yopishtirilgan. Sonsiz zashitni plyonkaning xususiyati quyoshchi issiqligini to'sib turadigan xususiyatiga ega bo'lgan plyonkalarimizda qoplangan. Bu faqat ichki tomondan qoplanadi. Yorug'likni 70% dan yuqori bo'lgan holatda o'tkaziladi. Xudo xolasa tonikda tekshirilganda ham 70% dan yuqori yorug'lik o'tkazadi. Lekin quyoshchi issiqligini 95% to'sib turadigan plyonkalarimizni qoplab berganmiz. Oldiga lumar. Lumarimiz garam yoki keramik. Keramika. Uzra, keramika plyonkamizni yopishtirib berganmiz. Keramika ham, keyin o'sha lumar ham, armalan ham tigi bizga Dubaydan kirib keladi. Hech qanaqa Amerika emas, Xitoydan ishlab chiqarilib, Dubayga o'tadi. Dubaydan keyin O'zbekistonga kirib keladi. Amerikaga shu Amerikadan faqatgina Airx kirib kelishi mumkin, u originali. Xo'p, bular budjetli variant qilib ishlab chiqarilgan, zavod tomonidan 3 yildan 5 yilgacha kafolat berilgan plyonkalar hisoblanadi. 95% quyoshli suvligini to'sadi. Orqa oynaga yopishtirganimiz ham 95% quyoshli suvligini to'sadi. Oldingi razrishenaga to'g'ri keladigan 30% dan yuqori bo'lgan yorug'likni o'tkazib turadi. Bemalol haydovchi tashqaridan ko'rinadi. Tashqaridan ko'rinadi ukuya, lekin quyoshda har qanaqa salqinlik bo'lib, odamga yoqimli holat bo'ladi. Haydovchiga ham, haydovchining yonidagi o'tirgan insonga ham. İçkaridan bitti korunuşunu koru baha verişiyle mümkün. Orkasını yani bana 100% litanyonuf yapıştırganımızı orkalarını yani baha verişiyle mümkün. Koronun ozı da cüde tınık korunadı. Kunduz günü orkada oturgan adamcı adlı aynada oturganından bir 10% yok ki 20% oz yarış bölüşü mümkün. Atak bemalol içkaride oturgan adam taşkarını, manzaranı, tağlanı, taşlanı bemalol korsa boladı. Xullas, BYD olgan akalarimizga mamlaka joyi o'zi Stalnoy bo'ladi. Nobodo tonirovka bilan qop-qora bo'lsin, chiroyli bo'lsin desanglar, bu haydovchi akamizning sababidan bundan keyin BYD avtomobillarini aynan shu tiga qora akril yopishtirib beramiz. Tonirovka xizmatimizni orqa labovga, yon oynasiga, oldi yon oynasiga приблизительно nomasi taxminiy hisobda ham emas, belgilangani 1 million 500 ming so'm, 1 million 600 ming so'mga bitirib beramiz aynan keramik kachitadagi plyonkasini. Yonidagi mana bu nima desa bo'ladi? Balonni terisiga o'xshar ekan figurasi. Ha, bu aynan shu joyiga, ikkita joyiga 200 ming so'mga
turgan joyida qop-qora qilib material yopishtirib beramiz. Qaysidir ma'noda bu ham qirilish sizilishini oldini olib turadigan material hisoblanadi. Mana shunaqa oyna bilan qop-qora glansiy bo'lib, yaltiroq bo'lib turadi. Bundan keyin bu avtomobilimizga yana ham zarurroq bo'lgan, kerakli bo'lgan ishlardan bittasi plastmassa detallarni ideal qilib, chiroyli qilib, laminatsiya xizmatlarini qilib berganmiz. Laminatsiya xizmatlarining foydalari ko'pchilik biladi. Oyna mana shu plastmassa detallarga oyoq tegib ketishi bor yoki chiqib tushayotganda bu yoqni tuflilar, oyoq kiyimlar qirib yorishi bor. O'sha qirilishini, chizilishini oldini oladi. Avtomobilning holati yangiday saqlanib turadi. Bunaqa avtomobillarimizga laminatsiya xizmatlarimizni agar yechib-ichigi bukib chiroyli qilib qilib beradigan bo'lsa, 700 ming so'm belgilangan. Bemalol kesikli chiroyli qilib qilib berishimiz mumkin bo'ladi. Obchi hisobda akamizni 4,5 million so'm, 4 million 600 ming so'm atrofida hamma xizmatlarni bitirib ketyaptilar. Hammalarni kutib qolamiz. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol qilib beramiz. Bundan ham qimmatroq bo'lishi mumkin. Agar sizlar qimmatroq narsa xohlasangiz, agar sizlar budjetniroq narsa xohlasangiz, biz sizlarga taklif qilamiz. 3 xil, 4 xil broni plyonkalarimiz bor, 7-8 xil tonirovkalarimiz bor. O'zbekistonda nima tonirovka sotiladigan bo'lsa, sizlar bizdan faqatgina bizga o'sha xohishlarni aytasizlar, biz o'sha tonirovkani topib yopishtirib beramiz. Avtomobilimiz tayyor bo'ldi, taxminiy emas, aniqrog'i 4 million 600 ming so'mga aynan shu ishlarni bitirib ketyaptilar. Hammalarni kutib qolamiz. E'tibor uchun rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.